Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan kanal Abbos the Gaming va Kamina. Abbos do'stlar, bugungi videomiz BMG Drive oyuni do'stlar, ko'pchilik savol keldi. Bu oyun telefonga yo'q. Albatta va bugun men Bandit skin ochdim do'stlar. Bugun crash test qilamiz. Men ko'rib turganingizdek, o'sha 600 mers nomerim ham 36 NNN va rossiyskiy mashina do'stlar. Bo'lmasa qani men zaporovkadan hozir polni bank qilib olganman mashinani. Sekin hozir men mashinani endi anaqasini o'lchaymiz, skorostini. Men hozir trassaga chiqib olaman sekin. Lekin yurish normal lekin bor, как бы аккуратно yurar ekan. Так o'zini bosib olgan mashina ekan. Zug yo'q deb o'ylashingiz mumkin, lekin mashinam ovoz yo'q ekan, menga turib chiqdi. Ovoz chiqmayapti. Endi chiqishni boshladim normalni. Qarshi trassaga sekin chiqib olaman. Короче, полный скорсын o'lchayman men hozir. 100 ga chiqdi mana sekin. 115 130 i orqada mana qa gay va orqada gay va doli. Orqada kim ekan chuti? Dalish davom etamiz o'sha salonni qaraylar. Nereali salon bor-u? Ushoqasini ko'rganmiz, hayotda bunaqa bo'lmasa kerak salon menimcha. Bilmadim. Ich pulni tanirovka ko'rib qo'y. Orqamda gay qani qolib ketdimi? Yurishim qanday? Fu, banditski nereali do'stlar, bilmadim bunaqa mashina. Albatta like bosinglar. Ush 167 ga chiqdik. Tunnelmi? Tunneldaman. Bu do'stlar, vashi nereali mashina degan bor. Ichini ana ush crash test boshlandi. Bilmadim, gay qolib ketdi orqada. O, kelishana. Doni doni. Takansa qochaman hozir doni. Anaqa nima qizartir. Yo yo, takansa qochaman. Takansa qochaman. Ana kim to'g'ri deganmi? Abbos. Qaysi? Ko'pik darva yet. Takansa qochaman. Qaysi to'g'ri? Qaysi to'g'ri deganmi? Balon o'zimda menda hammasi bor. Tushib qoldi balon. To'g'ri deganmi? Qaysi kim? Ha, yurvasanmi? Mashinada o'tiribman. Ko'rdingiz salonni, jinni salonni. Voy, mana hammasi qani detallik qilingan. Spinoid bilan eshigini ochib yotdim. Yo'q. Spidometrda ishlar ekan, bilmam bu mashinaga layiq bosish kerak. Qaraylar, nereali banditski legendarni o'sha 600 mers do'stlar. Gay xodimi. Mana men keldim men. Mana men keldim. Nima qilmoqchisiz menga? Nima pretenziya bor menga? To'xtaymi mashinam qani mana? V12 motor. Gay xodimi ahvolini qaraydi. Ko'rmadik. Ko'rmadik. Nima? Chetga oldinga. Maaşıda düştüm ne yaptı? Düştüm. Böyle düştüm ama çıkma gel bana. Dede iyi. Neytralika. Dede. Neytralika yok. Dede mi aldın ki tohtiyi de tohtiyi de. Böyle. Uzun bir kev aldım dostlar. Mana sekin orqaga qo'yamiz. Tushdim, mashina yurib ketib qoldi. Men tushgandim boya men. Turibdimi mashina? Mashinani tekshiramiz hozir. Tekshiring. Do'stlar, mana buni qarang. Nereal nimeringiz? Banditski nima? Voy, tanirovka. V12 motor. Vau! O'sha prosta mana sal urilib qolganiga sal xato bo'ldi. Mana ochildimi? Sandan orqalari hamma joyi? Yo'q, shu turibdi. Orqani och bo'lmasa, o'tir. O'tirib. Orqani oching. Bo'ldi, ochamiz. Mana ochdim. Voy. Ko'rma. Doni. Nima bu? Men bilmadim endi. Meniki emas. Bilmadim bu. Tushamiz, mashinadan tushamiz, qo'l ko'taramiz. Men mashinada o'tirganda ko'raman. Meniki emas edi bu. Do'sti qatta kelib qoldi, Doni. Voy, hisob qo'ydingizmi? Ha, men hisob qo'ydim, boshqa qilgan ishim yo'q. Menimcha, pastiskiz kuchaytirmasa kerak bunga. Skor yetmasa kerak. 170 yurgan paytda men 210 yurib otdim, bilasanmi? Serios. U yetib olibsizmi? Oy, yetib olibdi uje. Krize. Qochdim. Takasi qochaman lekin. O'lmagunimcha qochaman. Bagaj olib qo'yamiz.
Maşını yürüp yukarı diye dönüyor. Makkirle yukarı. Sport yaktım. Vay. Dostlar bu nereye halde böyle bunu kayıttı bilmedim. Kayıttı bu maşını. O zaman korku ettim bari. O 40 et koyun. O 40 et koyun mu dönüyor? Yaman 40 et değil eğer yapıyor. Yok ben. Mağma oxtingiz orqamdagi kalashmi? Mana oling, xolisiz kalashingizga mana podarka qilaman. Ya bir tane oling, menga menga kalash. Bir tane olasiz, menga kalash. Men o'zimda bor kalash avtomatlari, rahmat. Rahmat. Bitta narsani tushundim, politsiyskidan qocha olmas ekanman, bilmadim endi. Takinsa qochaman baribir. Buni sizdan qocha olmaysiz aka, men bizdan qocha olasan. To'g'ri. Qara, oling boshqasini oling. Sen qocha oladigan bu faram. Mashina bittagina o'zi, Abbos. To'g'rilab olamiz mashinani. Uzr, Abbos, uzr, urilib ketdi. Dostlar albatta like bosamiz. Mana shu videoda albatta 1000 ta like yig'ilsa keyingi seriya chiqadi. Albatta maoshdan yozib qoldiringlar do'stlar kommentariy qaysi maoshdan olaylik, crash test qilaylik. Mana ko'rib turibsizlar bugun chiroylikgina mana akkuratni 600 tina bugun men hozir bitonga kirib ketib qoldim. Sen qocha oladigan. Bitonga kirib ketib qoldim, o'zingizlar ko'rdinglar ahvolini. Motor-patr ishlamas qolmanda ish. Men ketdi bo'ldi, qochdim men. Davay, yetib oling. Bundan qo'ylasam lekin qochasan lekin. Yetib oling bo'pti. Vaş hop gitti zorladı. Neçi size neçi skorus? 100, 120. Ben de 125. 130. Abbas bu neden o? Bıla. Yok kana kası ya. Neçi git olsa? 140'a çıktım yanında. 144. 155. Doğru yakıştır o anayım böyle. İçinden haydiyemiz geç. İçinden haydiyemiz. Akurat ne yüken içine? Ben de biten arsa da parçası ki maşla hamasa çipirimini böyledim. Hammasi. Yo, atper o'litsa qaydasi osoroqken, nuri qayib, chus tutqilar ekansiz. Oshlanimi? Malik orqaga qaramayman. Gabaritdi. Orqaga nima xotirami? Ha, urildim yana. Mana mazza qilib qildim savnavarga, devorman gabaritdi. Lekin bu mana mashinam yetib keldi, yo. Malik ham to' cho'tsiz tanaqa emas, zo'r emas. Mana bo'ldi, mana radiator ketdi sandachi. Men yurib hozircha tiriman. Tutovatdi mana. Tutovat, nereye alıştı tutovat? O'z ketdi qolgan. Orqaga ketaman endi nima bo'pti? Davay. Ovozini eshitdim mashinani. Ha, chinni chillab yotibdi. Va to'g'irlab olaymi bu doni? Anaqa tog'dan tashim. Tog'dan tashaymiz. Bir ketdi. Mana banditga olaymi kelasan yo'qdir. Davay, boshlaymiz yoki. Mashina tur, tomashina tur, mashina boshlaymiz yo tashqaridan. Shota, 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 davay. Olasiz ham. Sanaqa Brabus oling, Brabus. Brabus paketli olaman, bo'ldi, Brabus paketligini. Do'stlar, ikkita 600 ti, endi bunga endi chet nereyani like bosmasanglar bo'lmaydi. Ikkita 600 ti do'stlar, ikkita banditski mashina. Donida Brabus, menda Audi stokovi. Endi full komplektdasi stokovi to'g'ri. Opp, Brabus oldi, oldi, menda ham Vonik. Oldida anaqa yo'q ekan, sizda tanirovka yo'q ekan, ko'ring. Orqadagi orqa o'rinda ekan faqat. Mana full tanirovka. Lena bosing. Sizning nomer amerikanskiy ekan, menda rossiyski nomer 3 ta 6. Lena bossammi bo'ladi? Yo, farayondi. Og'iz qani yuringchi? Maniki eshitdingizmi? Og'iz vashu. Do'stlar, mani kunaqa, mani chiylab chiqadi ovoz, balonni ovoz chiqadi. Sizni moshni qilsa, neralining motor ovozlik ham tush. Bosingda bosib ketingda. Ketdi, yuring. A do'rilik addush qanaqadir. Lekin yomon drift qiryapti bora. A tez ekan bu, slishkim tez ekan bu. Razgon zo'r ekan. Uva. Razgon zo'r ekan buni bora. Va qoch qo'ygandi, kirsa qoch qo'ygani. Urmoqchi edim kelib turib. Razgon zo'r ekan sizda do'ni. Mazza qildim. Chiqmana chiqdim men. Yomon qiyin ekan, problem yaxshi, yomon qiyin ekan. Men chiqdim, davay keling. Men hali beri chiqolmasam kerak. Do'stlar, mana qarayla, ideal yuvilgan mashina yaltirab turibdi, bari do'y. Mazza qilaman bari shunaqa mashinani ko'rsam hayotda. Ha, lekin o'zing mashina unaqa emas, bilasan? Pastdan yuvib beraman men. Oq mashina. Men borganimda shu bir martagina ko'rdim, unda ham yuvib, yonimga kelding, kech kelding o'shani yuvganing uchun. Qaramasiz, birinchi kun yuvgan edim-a, do'ni. Birinchi ko'rishganimizda. Poliklari ham bor edi. Ha, anaqasi bor edi. Menda polikda qog'oz turuvdi, kir bo'lib yotuvdi qog'oz ham. Fazodan kech shunaqa edi. Lekin do'nmasligi siz bilan qancha ko'rishgan bo'lsa, pastdan yurg'i akkuratni edi. Orqasida urdingiz kelib yaxshigina. Chiroq elektrikka kirasan. Ay. Bo'pti, короче. Давай. Do'stlar, mana at первое лицо hayotdagi de
Hani sizga razgon zo'r 1 2 3. A razgon sizga zo'rda qani ketishingiz qani ush ketdi. Lek driftovi ekan. A kirib keldi. Kirib ketdi doniga donizli. İ hop qochdim. Voy meni ham tepib ketdi. İ mashina vaje bravos bo'lmasa ekan bravos paket. Voy balon uchib qopdi. Abos balon balon yurma qara. Balon yo. Balon bormi sende? Bor, tegma hali. Mende, mani balonum. Mashina unaqa bo'lib qoldi, drift bo'lib qoldi meni ham. Bilmadim, yoqib qo'ydim, bilmadim. Do'sa to'g'ri yuraveribdi mashina bor, sirpani bu yoqqa bu yoqqa ko'tini tashab. Ma qaraylar, to'g'ri yurmayapti, to'g'ri yurmayapti, qarang, mana buni qarang. Nima bu? To'g'irlab olib mashinani. O'sha aytomanda, o'sha aytomanda. Yoki boshqacha versiyasini olamiz bu, qani boshqacharining har xili bor edi-ku. Do'sa xuddi shu mashinani. Qani menda ochmayapti mana bu. Ana ishlamayapti menda. Men armiyaning deganini olaman. Nima ishlamayapti? Ha, so'xta. So, olimdan armiyani. Oldim. 6 3 6 HHS. Ha, bo'ldi endi ishladi. Os qatta edi do'stlar mana. Mersimiz bor, 9 xili bor ekan. Bandit, Offroad, Brabus, BMW degani ham bor ekan. Mana BMW nima bu? AMG ni olamiz. AMG yoqadi menga. Zamirni tek ko'rishi, davayti. Qanaqa AMG? AMG nomi AMG ekan. Bilmadim. Ay, biz kichkilari bor qachon buni? AMG paket. Birinchisi turgan. Ha, bilaman. Abrisovkasi ham boshqacha ekan, qarang. Abrisovka orqasi, orqasi bir xil, salonchi. Salon ham bir xil. Davayti ketdi shu yerdan boshlaymiz. Siz Arminingni manikini qarang-a, manikini. Ova bu qalqoz bo'yotibdi. Arminingda bu. Bitib ketdi. Balonni qarang-a, spushchini balon qara. Lowrider ekan-da, lowrider sizki. Rider. Low qara bo'pti, qal ketdi do'st. Birinchi lisom. Ya birinchi lisom, uchinchi lisom edi, davayti. Davay, 1 2 3. Rosa driftov ekan, o'ni. U AMG do'stlar bu spesialni qotgan deb o'ylaysiz. Qotdi deb o'ylaysiz, lekin unaqa emas. Shunaqa kodni burib, shu bir nima bo'lib yotibdi, qarush drift. Endi o'ziga kelib oldim mashina menda. Qoching do'ni. U 200 ga chiqdim uch pasti 150. Qoching do'ni. Ay, kirishsa bu. Ma trima hala, san tushib yub ketdi ham bas lekin. Va znakka kirib ketdim men, do'ni znakka. Bildim. Do'stlar, shu yerda davom ettiramiz, do'ni boshdan davayti. Qani siz insertni bosing. Men mashinaga ko'p bo'lib qoldi. Oq menda. Menda ko'p. Bo'pti yuring. Yo, oldimga yonimga tushib oling. O'ng tarafni. Yur, yur, men sen yur, yur. Yo, o'ngga, o'ngga yur, o'ngga yur. Ha, to'g'ri rayonlardan yuraylik mashinadan. Tushib ketamiz, baski. Sekinroq yuramiz, ko'ramiz kim tushib ketmasa, bu yurar ekan. Odamga o'xshab. Ay, rahmat. To'g'ri olasizmi? Bu biti bo'lib qoldi mana. Davay. Bu yerda u mana tekshiruv bor ekan mana bitta. Sağ qo'l orqaga tushib ketadimi? O, zo'r ekan mana demoq. Vo. Mana armiyaski mashina kutib turamiz. Yasiman borib yetib qo'y. Bilaman, shu sezib turibman. To'g'ribaga qarab kirishingizdan. Oo. Zaskamil moment dedi. Mana yetib olaman, bir pasda hozirman. Ha, tushib ketdi, tushib ketdi, do'lingga tushib ketdi. Va! Ko'rish do'ni. Karma. Bizdan do'ni ketdi pastga. Chiqmayman endi mana bu yerdan. Nima ana chiqyapti biramanlab. Ha, chiqish ko'p problem emas, bir sekund. Братская любовь дейді. Өзің ташмақшымыз атаны? Жоқ, ташаймын. Бір тоққа шығамыз, болды шу бұлай, бағанша видеоны түгетеміз, оны тепеге шығын жүрейік. Яғни бітті машинамыз бар дейді, мәрейді, оны көрсетпейміз. Оны минта лайк болғаннан кейін. Құда қалыз, осы минта, яғни бір 1200 лайк болса, мен үшін видео следующий. Таким образом, сұсас шып келеді. Уж Майнкрафтын жығып қойыпты, құда қалыз, Майнкрафты бүгін ала алмадым. Нема бұ? Офроуд машина алдым. Diferensial yoqib qo'ydim, yursa kerak endi.
RPP hocam çıkmamız dostlar, hamaz hak koni. Ben motorunu korsam dostlar, hasıla giyim. Oy oy, üstüme çıkı. Dostlar benim motoru, V12. Kapotlarını açayım burası bu onun için. Bana aç korsdum bana, V12 dostlar. Anı açın mı? Hemen siz detaylı kılmaya geç, bitti motor kılın ya. Oğlu, alayım, anakayım ya sizi. Bana anaka olamam, olamam yanına olamam. Kaysa, seveyim. Offroad. Oo, şu tavuğa şuna kas geliyor. Oldu ben freyim kana, bu başka şey iken. Yürüyün yürüyün yürüyün. Şuvançı bu sinyal oldu bak. Sinyal değil. Oldu uzun şuna kayken. Banfere yuvarken oldu. Yok, aptal çeken de. Biraz mı offroad maçta aldı da boğmuyor. Çünkü teyip koyardı banfere. Taştaki. Normal narsı. Lekin onda da qara bachok bor ekan. Bachok tushni sinadi bor offroad mashinasi. Ketdi bo'lmasam. U tog'li yo'llarni qaraydi do'sa. U chiqmaganman bor bir marta. Mana chiqmaganmi? Chora yo'llarim bu. Chimg'on, chimg'on. Chimgan, chimgan, pereval, chimgan. Amir soyga chiqishmi deyman? Ha, Amir soy. Mashinani tashib tashib ketasanmi yoqqa? Aha, parkovka meni mashinam bilan to'laysan-da, bos. Mashina mashinam beraman, men parkovka turaman. Hozir normalni ketishim qani. O, zo'r zo'r yurman lekin mana. Mashinam tez yurmas ekan lekin. Tezda tut. Apostbaxki, apostbaxki, apostbaxki. Nima? Orqaga, orqaga. Ha, teshik, mana teshik ko'rdim mana, men ko'rdim, ko'rdim. Kiramizmi? Sal qoldi lekin, sal qoldi bor. Yurchi? Do'stlar, mening xotinim bunaqa teshiklar bor. Ey, faqat shu narsa lekin bir so'z bor. Tirog'ing yoqib qo'y. Do'stim, uni offroadlik bunaqa video hali bo'lmagan menimcha bor, teshik. Nari versa kirishimiz kerak edi. Uni shunaqa joyga, o'sha zo'r kirib ketardi. Qaysinga? Nari versa kirishimiz kerak edi. U ko'rinmayaptimi tumandan? Tuman bo'lsin. Urdim kelib borib. Rahmat tuman. Bir marta urmadim bor. Tumandan ko'rinmayapti menga, rahmat Doni. Baloy ishib qoldi. Bilib, hamta singamos bor ekan. Abbos kelsa bormamiz, singamosni test qilamiz uchib. Mo'tadi. Qani? Qara, narsalar qo'yib, tramplinni qo'yib, qara tepada. O şuna kadar mos var değil mi? Ben de ağabeyimiz eşitledim. O başka kartdaydı. Ha, başka kartdaydı ki şuna kadar mos idi deki. Atsılka, atsılka karıcı. Atsılka karıcı. Dünya cündü. Videonun başı da çötkin artı buluyordu. Abaz esimde bu. Esimde yok. Muhakkatla oldu. Çüp ettim ha? Ha, çüp ettim. Spesiyane kımadım lakin dostu o şuna çüp etti. Mana Mirs ahvoli do'stlar, shunaqa Mirs ahvoliga olib keldik. Albatta kimga video shu joygacha ko'rgan bo'lsa, albatta like bosinglar. Xudo xolasi 1200 ta 1000 ta like qilsak do'stlar, sledishchi yana qat chiqadi. Va albatta qanaqa maoshlanligini yozib qoldinglar kommentariyaga. Qanaqa maoshlanani crash test qilishimizni Toni bilan. Xudo xolasi o'sha video chiqaramiz. Sizlar bilan Abbos Gaming bo'ldi va The Doni. Abbos. Sizlar bilan Abbos Gaming va Kamin Abbos bo'ldi do'stlar. Har ko'rishguncha. Hadi görüşünce.